Ana araşan koçkoramız ikincisi. Buldozer linya. Jonu buldozer linya. Maşallah. Jonu var otu hem yok an. Bu hem tort işi ötken daha halısı. Jonu var yok alı cüdyen kuşu dikelleler için kotta. Kulağı 19 santimetr. 19-20 santimetr. Zotga sotiladi bu hem. Daha halısı. Ana jonu var. Dumbalari, zazrezlar var. Bu o'tni yog'onligi. Shirinlar mana. Shirinlar. Jonivor o'ti ham yo'q. Afg'on sog'ligi qo'ysa ham, xudo xolasa bolani super beradi. Inshaalloh. Mana arasham qo'chqorimiz ikkinchisi. Buldozer liniya. Jonivor buldozer liniya. Mashalloh. Jonivor o'ti ham yo'q. Bu ham to'rt ishga o'tgan, xudo xolasa. Jonivor yo'g'onligi juda ham kuchli, kallalari katta. Qulog'i 19 santimetr. 19-20 santimetr. Zotga sotiladi bu ham, xudo xolasa. Mana jonivor dumbalari, zazrezlar bor. Bu o'tni yo'g'onligi. Shirinlar mana. Shirinlar. Jonivor o'ti ham yo'q. Afg'on sog'ligi qo'ysa ham, xudo xolasa bolani super beradi. Inshaalloh.